Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? O'ta ayanchli holat. Nima deb o'ylaysizlar buni? Mana bu tomir miyaga kirib ketayotgan katta o'q tomir uyqu arteriyasi. Mana yopib qaranglar, trombni ko'ryapsizlarmi? Mana yog' бляшка yopib, sizlar tushunib olishlaring uchun mana qon oqimi kelyapti-da, tor joydan, iynani uchi joydan o'tib ketyapti. Yopilib qolgan, yopilib qolgan. Mana isboti, tezligini mana o'lchayapmiz. 4.7, 4.7, bu 90-95% yopiq degani. Mana sizga yana video bez nimasiz, mana bu toza joyi tomirda. Mana bu yopilib qolgan shu бляшка, shu xolesterin, shu yog', biz yomon ko'radigan, biz har doim yomonlayotgan yomon xolesterin, mana yog' bosibdi, yog' bosibdi yuragimni bu deysizlar-u, mana o'sha yog'. Mana xolesterin bilan yopilgan. Eng ayanchlisi, ikkala tomiri ham yopiq, o'ng va chap. Juda ayanchli bu holat. Давление 200 dan tushmagan. Asosiy shikoyat nima? Oddiy давление. Tasavvur qilyapsizmi? Давление tushmagan xolos, boshqa bir shikoyat bo'lmagan. Qiziqib, nimaga tushmayapti degan, давление olmagan, dorilarni ichini qolmagan. Bir ko'rdim, qiziqib, mana сразу topildi. Xudoning qudrati bilan mana shu бляшка ni topib oldik bo'yin tomiridagi. Mana biz nima uchun qo'rqamiz qon bosimdan? Nimaga vaqtida o'sha davolaninglar, vaqtida dorisini ichinglar deymiz, bu tekshiruvni o'tkazinglar deymiz. Yevropa, Amerika bu tekshiruvsiz diagnoz ham qo'ymaydi, davolamaydi ham давление ni. Ya'ni bo'yin tomiri Doppler. Любой больница xususiyda bo'ladi. Davlat больница larida ham bor. Oddiy, arzon, beziyon tekshiruv, lekin nimagadir tushirilmaydi, qilinmaydi. Mana shunaqa yopilib bo'lgandagina murojaat qilib kelishadi mana. Maqsadimiz nima? Shuni oldini olish kerak. Endi buni hozir operatsiyaga jo'natsak, ochib operatsiya qilaman, qilolmayman, nimaga deydi. Ikkala tomoni ham yopiq deydi. Buni shu kichkina joydan bir stent qo'yib turib, kirgizib turib bir narsa qilsa bo'lsa kerak endi. Juda bir qiyin bir holat. Qaranglar, tomosha qilib turibsizlar. Yog' bu бляшка mana tomirni ichini to'ldirib bosib qo'ygan. Tromb deysizlar endi xalq tilida buni. Mana nimadan qo'rqamiz? Shu yog' bosishi, shu давление, bu сахар, bu chekish, bu yomon yog'lar iste'mol qilish, kam harakatlilik, stress. Mana nimalari ko'p buni. Noto'g'ri ovqatlanish. O'shaning uchun sog'lom turmush tarzini kechiringlar, sog'lom hayot kechiringlar deb bekorga baqirib yurishmayapti. Mana shu narsalarni oldini olish maqsad. Man o'zim boshim qatib, o'zim o'ylanib turibman, nima qiladi endi buni? Ochib operatsiya qiladimi, nimaga? Narigi tomoni ham yopiq. Buni ochsa, buni tikib qo'yish kerak edi ikki tokkasini. Tikib turib turmaydi, qisib turmasdan bitta operatsiya qilolmaydi. Qisib qo'ysa qon bormaydi-ku bu yoqdan. Narigi tomirdan qon borib turishi kerak. U tomir ham yopiq. Mana endi pulingiz bo'lsa ham, imkoningiz bo'lsa ham qiynalib o'tirilaveradi endi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoga bitta layk bosib qo'ying. Shu darajaga bo'lmasligi uchun vaqtida o'z sog'lig'ingizga e'tibor bo'lib, tekshiruvlardan o'tib turing.